Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni muntazam kuzatib boruvchilar. Instagram obunachilarimiz, bugungi kanalimizda yangi ukamizdan qo'ylarni вообще zo'rlar yetib keldi. Abdulbari, bugungi qo'yni qanaqalari? Assalomu alaykum, obunachilar, tuzimsizlar. Aka, bugungi qo'yni o'ta arzonlari, o'ta qulaylar ekan. O'ta qulaylar. Arashanlardan. Arashanlardan so'raganlarga yetib keldi. Uch boqsa arashan. Zotga qo'y ko'radi. Zotga tashlab qo'yaveramiz. Garmon basharalarga turib, qulog'iga ham o'zi mana yuzini yopyapti. Qulog'i 19 chiqadimi, aka? Ha, chiqib qoladi metr. Qulog'i 19. Hop. Buni nimaga ushlab oldingiz? Buni agar men aytgan narxda mana shu bersa, mana qo'ydi. Hop, siz aytgan narxda mana shu qo'yni bersa, Bekorga. Bekorga. Lo'v. Ey, gapingizni turasizmi? Turaman, aka. Bor, aka, joningiz To'g'ri sog' bo'lsin. bo'ldi. Hop, bular endi narxi nechi puldan deyapsiz, nima qilib aytyapsiz? Va narx o'ta qulay deyapman, aka. O'ta qulay. Obunachilarimizni kutmasdan birinchi narxidan boshlaylik. 3,5 dan. 3,5 dan. Ikki o't beraman. Qancha o'tib berasiz? Qancha o't beray? 34 dan bir joyga ketaveradimi? Hep. Joningiz sog' bo'lsin. Hop, aka, buni endi bitta olaman, ikkita olaman degan odamgachi? Aka. O'sha narxda ketaveradi, o'shanda. Joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar, mana ikkita olasizlarmi, bitta olasizlarmi, oltita olasizlarmi? Hammasi o'sha narxda ketaveradigan variantlar yetib keldi. Elita variantlardan qo'shadi. Vahshiy zo'r variantlardan so'raganlarga obunachilar, mana. Ukollar Hop, qilingan. Ukollari qilingan, yeb ichiga garantiyasi bor. 15 kun bor. 15 kun garantiyasi bor. Hop, доставка si qaygacha? Samarqandga bepul. Samarqandgacha bepul Aa, bo'ladi. U yog'i kelishilgan holda bo'ladi. Obunachilar, mana shu ukamizga telefon qilaverasiz, 24 soat aloqada. Telefon qilgan odamni ishini bitirasiz. Pishiramiz, aka. Qo'y tero. Obunachilar, mana. Bitiramiz. Tiniq variantlarni so'raganlarga zo'rlarda yetib keldi. Hop, akalar, kanalimiz yangi, like, подписка, kommentariy yozishni unutmanglar. Mana shu ukamizni ham qo'llab turinglar, obunachilar. Bundan bag'ida pul yengillar chiqarib, O'ta arzonlashgan. O'ta arzonlashgan. Bugunga.